Qizlar, to'g'risi, xafa bo'lmanglar-yu, bu go'zalliklarni ko'rib qizg'andim. Sizlarga обзор qilib bergim kelmay qoldi. Прям hammasini sevdim. Chin ko'ngildan yaxshi ko'rib qoldim. Bularni chiroyligini qaranglar. Lekin unaqa qizg'andim deganim bilan rostakasimga qizg'anch emasman. Sizlar bilan ham bo'lishaman. Shularni chiroyligini qaranglar. Hozir men o'ylanyapman. Bundan olsammikin yoki mana bundan olsammikin? Bu ikkalasini ko'rib, bundan olsammikin, bundan olsammikin deb tursam, mamasi chiqyapti, mani ol deyapti. Buni ham olgim kelib qolyapti keyin. Keyin bularni ham ko'rib ko'rib bundoq tepaga qarasam, bular chiqib kelyapti-da. O'rtoqlar, bular namuncha chiroyli. Shunaqa asal oyoq kiyimlarimiz kelibdi. Bularni ko'rgandan keyin har bitta ayol qizlarimizni olgisi kelishi aniq. Toshlari shunaqa chiroyli miltillayapti bularni. Прям original bilan birga birligi shundoq ko'rinib turibdi-da.